Yapon brendini tarsokamni sotuvimiz kelgan 210 talik bo'ladi. Xarakteristikasini tushuntirib o'taman. Birinchi kursda 3200 marta aylanadi minutiga, ikkinchi kursida esa 4600 marta aylanadi. Birinchi, ikkinchi kursida bu. O'zini lazerlari ham bor mana. Bir marta bossangiz o'zi lazer yonadi, ikki marta bossangiz chiroq yonadi, uch marta bossangiz lazer ham chirog'i ham yonadi. Bunaqasiga ham 45 ga yotqizib ishlatsangiz bo'ladi. Ham bunaqasiga ham yotqizib ishlatsangiz bo'ladi. Bunaqasiga ham 45 aylanadi. Hozir sizlar bilan необычный kesib ko'ramiz. Hozir endi bunaqasiga kesib ko'ramiz. Ha? Ketdi. Ko'rishlaringiz mumkin qanday kesib berganini 20 santimetrgacha bemalol kesib bera oladi. Narxi 2 million so'm. Pastda telefon raqamlariga bemalol chiqaverasizlar.